savolim shundan iboratki, men Toshkent davlat texnika universiteti Termiz filialida 4-chi bosqich talabasiman. O'zimni mutaxassisligim bo'yicha ishlash uchun bir narsani o'rganib, masalan, o'sha mutaxassislikni universitet bitirganimdan keyin egasi bo'lish uchun ba'zi bir joylarga murojaat qildim. Yarim stavka bo'lsa ham ish o'rni egallash uchun. Lekin hamma joyda bir xil javob, keskin rad javobi berilib kelmoqda-da. O'sha narsani qanday bir ijobiy hal qilsa bo'ladi? Hozir mehnat bandligi boshqarmalar qoshida mono markazlar tashkil qilinyapti. Ishga marhamat mono markazlar. Bu mono markazlarning asosiy vazifasi birinchidan yoshlarni kasb hunarga o'rgatish, ikkinchidan mana shu o'zi sohasida nazariy bilimga ega lekin amaliy bilimga ega bo'lmagan yoshlarga ham mono markaz qoshida o'sha yerda o'zini hunarini bir amaliyotda sinash imkoniyati yoki o'sha yo'nalishida mavjud ish o'rinlari yoki o'sha hamkorligidagi korxonalarga amaliyotga jo'natish orqali ularga o'sha sohasida bir amaliy bilimini oshirish tizimi yo'lga qo'yilyapti. Surxondaryoda lekin hali ishga tushgani yo'q, 1 yanvargacha ishga tushishi belgilangan. Agar shaxsiy ma'lumotlaringizni qoldirsangiz, biz mana o'sha kecha gaplashganimiz bu bo'yicha o'sha mehnat bandlik va mehnat munosabatlar vazirligi qoshidagi mono markaz bilan bog'lanamiz va sizni o'sha Surxondaryodagi hududingizdan kelib chiqib eng yaqin ishga tushadigan mono markaz bilan bog'lab berishadi. Ana shu yerda siz borib, xoh yangi hunar o'rganishingiz ular tomonidan o'rgatilayotgan yoki o'zingiz o'sha nazariy bilimingizdan kelib chiqib, o'zingiz sohangizda amaliy bilim olish imkoniyatingizga ega bo'lasiz. Uchrashuvda yoshlarni tadbirkorlikka keng jalb qilishda yuzaga kelayotgan ayrim muammolar ham qizg'in muhokama etildi. Ayniqsa tadbirkorlikni boshlash uchun yer olish bilan bog'liq bo'lgan muammolar deputatlarni bee'tibor qoldirmadi. 10 ta odamni maslahat olgan bo'lsam, Toshkentda mana shu yer, yengil konstruksiyaga yer olish, menga imilla, ana butkulligi kerak emas. Qanchadir muddat foydalanib, foydalangan vaqtga pul to'lab shu narsaga yer olmoqchi bo'ldim men o'zim. Ko'pchilikdan Toshkentdan yer olib bo'lmaydi, ola olmaysan, bekorga urinma deyishadi. Birinchi savolim shu, nega shunaqa deyishadi? Boshqa hududlar, butun hududlar o'sha yer olsam orqali yerlar sotayotgan bo'lsa, lekin Toshkent shahrida hali ham shahar hokimi alohida personal ajratib berishdan shug'ullanyapti, ularda qolgan vakolat. Lekin ajratganda ham qanaqaki ijtimoiy majburiyat yuklash orqali ajratish tizimi o'tilgan. Masalan, sanga 10 sotlik yer beriladi yoki 5 sotlik yer beriladi, lekin san yerga bog'cha qurib bersan, mahallaga yoki bino qurib berasan va hokazo degan shunaqa shart bilan bu yerda ko'p berishadi. Endi yengil konstruksiyada ham mana shunaqa shartlar qo'yilsa kerak, lekin buni orqasida juda ham katta shu nima deydi. Toki shu subyekt qaysi shaxslarga aynan bog'liq bo'lgandan keyin bunaqa fikrlar bo'lishi tabiiy. Shuning uchun Toshkent shahrida ham auksionga o'tilsa to'g'ri shu tizimga, shunda bunaqa bo'lmasligi mumkin. Endi bu yerda plus ko'p bo'lsa yer ololasizda, qimmat yer. Ijtimoiy qo'yadigan majburiyati ham kattada, shuning uchun yengil konstruksiya uchun lekin unaqa talab bo'lishi kerak emas. Endi man bilmayman uni qanaqa majburiyatga qo'yib yotibdi yoqda. Buni lekin qonunlarda ko'rsatmagan. Bu ana shaffoflikni yo'qligi deb bilaman. Shuning uchun to'g'ri aytibdi afsuski. To'g'risi bitta tavsiyam, yoqsa siz shahar hokimiga boring, qabulga kiring, mana shu yosh tadbirkorman deng. Sizga kelishimni tavsiya qilishdi shu yer masalasida. Man yengil konstruksiya qilmoqchiman deb taklifingizni aytib ko'ring. Balki shahar hokimi sizni hozirgi tasavvurlaringizni butunlay o'zgartiradi. Ya'ni Toshkent shahrida ham yer olish mumkinligini isbotlab beradi. Yoki Toshkent shahrida yer olish mumkin emasligini o'zingiz isbotini ko'rasiz.